safga qarang. Mard va jasur o'g'lonlarga xushyor, dadil, qarorida qat'iyat bor. Har nafasda yordamga shay insonlarga faxr ila qadam tashlar. Mardona sel kelganda o'n g'usulga qo'l solib, tabiatning injiq fili kelsa qolib, sharaflaydi o'z burchini qutqaruvchi insonlarni halokatdan asrab qolib. Olov tili osmonlarga cho'zilganda, ko'rganlarning yurak bag'ri ezilganda, olov ichra dadil kirar qutqaruvchi halokatlar xavfi yaqqol sezilganda. Safga qarang, mard va jasur o'g'lonlarga, yuragida porlab turgan yurt ishqi bor. Har nafasda yordamga shay insonlarga faxr ila qadam tashlar mardona bor. Bayramingiz muborak, aziz yurtning fidoi o'g'lonlari.